assalomu alaykum hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari va protd o'quv Okul markazining o'quvchilari sizlar bilan nasiba sevgining English Through reading kitobi asosida olib boriladigan darslarni birgalikda o'rganishni davom ettiramiz bu galgi darsimiz kitobdagi 23 mavzu the reasons for Rapid Population Growth, ya'ni aholi sonining jadal suratlarda oshish sabablari mavzusi biz avvalo ushbu matnning audiosini tinglab olishimiz kerak so'ngra matndagi yangi so'zlar va tarjimalar bilan birgalikda tanishib chiqamiz Reasons for rapid population growth. Statistics show that rapid population growth creates problems for developing countries. So, why don't people have fewer children? Statistics from the developed countries suggest that it is only when people's living standards begin to rise that birth rates begin to fall. There are good reasons for this. Poor countries cannot afford social services. And old age pensions and people's incomes are so low, they have nothing to spare for savings. As a result, people look to their children to provide them with security in their old age. Having a large family can be a form of insurance, and even while they are still quite young, children can do a lot of useful jobs on a small farm. So, poor people in a developing country will need to see clear signs of much better conditions ahead before they can think of having smaller families. but their conditions cannot be improved unless there is a reduction in the rate at which population is increasing. this will depend on the very much wider acceptance of family planning and this, in turn, will mean basic changes in attitudes Reasons for rapid population growth. <laughs> ishlaymiz sarrohadan boshlaylik the reasons, sabablar for uchun rapid tez jadal suratda population aholi gross o'sish aholi sonining jadal suratlarda o'sish sabablari statistiks statistik ma'lumotlar show ko'rsatmoq that bu yerda feldan keyin kelganligi sababli ki deb tarjima qilamiz ko'rsatadi ki deb rapidko'rdik creates yaratadi hosil qiladi problems muammolar for uchun developing countries rivojlanayotgan davlatlar Endi statistics statistics show that rapid population growth creates problems for developing countries. statistik ma'lumotlar shuni ko'rsatadiki aholi sonining jadal suratlarda oshishi rivojlanayotgan mamlakatlar uchun muammoni keltirib chiqaradi so why don't people have few children? bu yerdagi why don't birikmasi ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilganimizda o'zbek tilidagi chi ya'ni nima desa bo'ladi taklifni bildiruvchi ch yuklamasiga to'g'ri keladi misol uchun aytadigan bo'lsak ovqat yesangchi suv ichsangchi qahva olib kelsangchi ki, tarzidagi taklifni bildiruvchi qism why don't people endi f ozroq childirim bolalar shuning e, uchun insonlarda ozroq farzand bo'lsachi deya taklifni bildirib mana shu taklif oha o'zi aslida so'roq belgisi qo'yiladi taklifni bildirmoqda ya'ni insonlar ahol sonini jadal suratlari oshayotgan bo'lsa insonlarning farzandlarini soni kamroq bo'lsachi degan taklif o'rtaga tashlandi shunday deb tushunishimiz mumkin statistics from the developed countries developed countries rivojlangan mamlakatlar saggest tavsiya qilmoq za bu yerda fe'ldan keyin kelganligi uchun ya'na ki deb tarjima qilamiz it's only wen en da paytda only faqat people inson Living Standards hayot tarzi begin boshlanmoq to rise oshmoq yana fe'ldan keyin keldi Z ki deymiz birth rate tug'ilish darajasi begin boshlanmoq Fall qulamoq endi umumiy tarjimaga qaraydigan bo'lsak statistics from the developed countries suggest that that it's only when people's living standards begin to run, that birth rates begin to to rise birth rates fall. rivojlangan mamlakatlardagi statistikalar shuni tavsiya qiladiki qachonki insonning yaxshi yashash ya, insonning yashash sharoiti ko'tarilishini boshlagandagina tug'ilish darajasi tushishni boshlaydi. There are good reasons for this. Buni so'zma so'z tarjima qilib o'tirish shart emas chunki ko'rinish jihatdan oson bu uchun yaxshigina sabablar mavjud Poor countries can't afford nothing to spare for savings. Poor countries can't afford social services and all age pensions and people's incomes are so low they have nothing to spare for savings. Poor countries can't afford afford where they can't afford to qurbi yetmaydi ma'nosida kelyapti social services ijtimoiy xizmatlar bunga shu tibbiyot va boshqa boshqa sohalarni olish mumkin old age pensions old is qari h yosh qari yoshdagi pensions pensiyalar nafaqalar qari yoshdagi pensiyalar va nafaqalarni nafaqalar uchun qashshoq davlatlarni qurbi yetmaydi e, endi keyingi qismda people insonlar apostrofisninde beradi insonlarning income daromad low low past they have nothing nothing hech narsa have nothing esa hech narsasi yo'q spare bermoq degani savings jamg'arma endi umumiy gapning tarjimasini oladigan bo'lsak qashshoq davlatlar ijtimoiy xizmatlar va keksa yoshlilar uchun nafaqalarga qurbi yetmaydi va insonlarning daromadlari shunchalik pastki ular jamg'arish uchun hech narsa bera olmaydi umumiy ma'nosi shunday bu yerda mana bu yerda incomes so, degan joyda qoida kelmoqda bu qoidasini grammatika kitoblarni ochib qarashingiz mumkin natija ergash gaplar degan qismda berilgan o'zi aslida bu yer solou zt bo'lishi kerak edi lekin bu yerda z tushib qolmoqda agar bu, qoida kitoblarga ochib qarasangiz shunday qoidalar beriladi sozening orasiga oddiy sifat oddiy ravish joylashadi va sifat yoki ravishning tanlanishi o'zidan avvalgi fe'lga bog'liq agar mabodo ot bo'ladigan bo'lsa joylashadi artiklni kelish kelmasligiga qarab ham otli birkimada keladi degan qoidalari bor bu yerda to'xtalib o'tirishni ayni payt emas sababi o'quv uqo markazidagi o'quvchilar bu qoidani o'tib bo'lishgan shu sababli to'xtalmaymiz videoni ko'rayotgan boshqa markazdagi bo'lmagan yoshlar uchun alohida ushbu mavzuda qachondir vaqt topsak albatta video dars tayyorlab qo'yamiz agar qiziqsangiz o'zingiz qoida kitoblarini ochib o'qib ko'rishingiz mumkin barcha qoida kitoblara topiladi yoki agar iloj topmasangiz meni o'zimga murojaat qilsangiz albatta elektron nusxasini tashlab beraman as a result, natijada umumiy birikmani tarjimasi bu people look to the children to provide them with security their As a result, natijada people insonlar look to biron maqsad uchun g'amxo'rlik qilmoq yani, the children farzandlariga provide taqdim qilmoq them ularga vis bilan provide vi' birga b bilan ta'minlamoq degani yoki n taqdim qilmoq degani seyurity xavfsizlik endr oldech qarigan chog'larda natijada insonlar qarigan chog'larida o'zlarini himoyasini ta'minlash uchun farzandlarini farzandlariga g'amxo'rlik qilishadi bundan maqsad shuki bu asosan sharqona usulda ya'ni insonlar farzandlarini tarbiya qilishadi va o'sha farzandlar shundan keyin qarigan ota onasiga qarashadi degan ma'nodagi mazmundagi gap insonlar o'zini qariganda xavfsizligini ta'minlash uchun farzandlarini parvarish qilishadi bo'lyapti ya'ni bu qaysi holatda bo'ladi qashshoq davlatlarda har qalay bu bizni an'anamiz bo'lsada biz qashshoq emasmiz bunday o'ylamasligingizni so'rardim Having a large family can be a form of insurance. Having gapni boshida kelsa fe'l ing bilan boshlansa bo'lish degani a large family katta oila umumiy esa having a large family katta oilani bo'lishi can be bo'lishi mumkin a form shakl of insurance sug'urta ya'ni katta oilaning bo'lishi sug'urtaning bir shakli bo'lishi mumkin. And even while they are still quite young, children can do a lot of useful jobs on a small farm. And ve even hatta ki while the they ular still hamon uh, quite juda young yosh bolalar can qila oladi do bajarmoq a lot of e, ko'p useful foydali jobs ishlar on a small farm kichkina bir fermada hattoki ular yoshlik noq farzandlar kichkina fermada ko'plab foydali ishlarni qila oladi ya'ni ze deb bolalarni nazarda tutmoqda bolalar juda yoshlik paytlaridanoq kichik fermadagi ko'plab foydali ishlarni qila oladi. So, poor people in a developing country will need to see clear signs of of much better conditions ahead before they can think of having smaller families. So shuning uchun poor people kambag'al insonlar developing country rivojlanayotgan mamlakatda to kerak buni ham alohida qoidalari bor se ko'rmoq clear signs of aniq belgi much better conditions yaxshiroq sharoit ahayd oldindan before oldin they can bular shart emas think of ni o'ylamoq having yuqorida aytib o'tdik bo'lish having smaller families kichkina oilamni bo'lishi umumiy tarjimasiga oladigan bo'lsak ular kichikroq oilasi bo'lishini o'ylashidan avval oldindan yaxshi sharoitni hozirlashlik keraklik belgisini aniq ko'radi ya'ni kim kambag'al insonlar rivojlanayotgan davlatdagi boshidan aytadigan bo'lsak rivojlanayotgan mamlakatdagi kambag'al insonlar kichikroq oilasi bo'lishini o'ylashdan avval oldindan yaxshiroq sharoitning belgisini aniq ko'rishi kerak bo'ladi ya'ni bu yerda vel bilan berilyapti kelasi zamon ma'nosida ya'ni hozir emas kelajakda mana shuni sharoitini ko'rib qo'yish kerak degan mazmundagi gap but their conditions can't be improved unless there is a reduction in the rate at which population is increasing bot biroq their conditions ularning holati emprove yuksalmoq unless agarmasa reduction pasayish enzerit darajada it which bu yerda inzeret gapda o'rin holi vazifasida kelganligi sababli va predlog borligi uchun ver nisbi olmoshining o'rniga joyiga nisbatan it which ishlatilmoqda agar mana shu yerdagi it so'zini olib tashlasak o'rniga o'rin verni qo'ysak ham bo'la beradi. bu xatolikni yuzaga keltirib chiqarmaydi albatta population aholi increase oshmoq biroq ularning holati yaxshilanmaydi agar aholi o'sayotgan joydan ya'ni aholi o'sadigan darajadan tushish sodir bo'lmasa umumiy mazmuni aholi soni kamaymasa ularning holati yaxshilanmaydi degan ma'noda kelmoqda this will depend depend on a very much wider acceptance of family planning and this in in turn will mean basic changes in attitudes depend on bog'liq bo'lmoq very much wider very juda much bu yerda mazmundi ma'nosini kuchaytirish uchun ishlatilmoqda wider kengroq acceptance maqbullik qabul qilish family planning oila rejasi turn o'z navbatida navbat bilan me nazarda tutmoq ma'no anglatmoq basic asosiy changes o'zgarishlar munosabat bu oilani rejalashtirishni maqbulligining kengroq to'xtang yanglisdik bu oila rejalashtirishni kengroq maqbulligiga bog'liq va bu o'z navbatida munosabatlardagi asosiy o'zgarishlarni nazarda tutadi de o'zbek tiliga tarjima qilinadi shunday qilib bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang agar ingliz tilini o'rganayotgan do'stlaringiz bo'lsa va mana shu kitob asosida olib mustaqil olib boradigan bo'lsa va o'qituvchiga ehtiyoj sezsa albatta ushbu video darslarni taklif qilishingiz mumkin ehtimol yoqib qolishi mumkin yoki qayerdadir xato qilib qo'ygan bo'lsak ham oldindan uzr so'raymiz sababi bilmasi xato qilib o'tib ketgan bo'lishimiz ham mumkin agar shunday holatlar bo'ladigan bo'lsa izohda yozib qoldirishingiz mumkin sizga video darslar manzur kelayotganligidan xursandman e'tiboringiz uchun rahmat shunday qilib kelgusi darsda ko'rishguncha